xirurgiya operatsiyamiz, navbatdagi operatsiyaga kirib ketyapmiz. Hozir bitta qiziq savol berib qoldi kasalda yaqinlari. Operatsiya yengil operatsiyami, og'ir operatsiyami? Operatsiyalarni yengil, og'iri albatta xirurgiyada ob'yom operatsiyani hajmiga qarab nima qilingan, lekin har qanday operatsiya mas'uliyatli hisoblanadi. Xirurg uchun kichkina yoki katta operatsiyaga bir xil biz yondoshamiz va rejali operatsiyalar va tezkor operatsiyalar bir-biridan farq qiladi. Rejali operatsiyalar standart operatsiyalar deyiladi. Bu biza bu kasalga oldindan tayyorlanib va oldindan ma'lum bir reja asosida operatsiyaga olamiz. Tezkor operatsiyalar bu tezda qabul qilinishi kerak bo'lgan fikrlar va operatsiya jarayonlari hisobiga bemor hayotini saqlab qolish kiradi. Shuning uchun bemorlar to'g'ri tushunishi kerak, xalqimiz ham to'g'ri tushunishi kerak. Yengil operatsiya va og'ir operatsiyani bu nimasi xirurglar uchun bir xil mas'uliyatga ega hisoblanadi va hozirgi kunda o'sha kitobda yozilgandek yoki anaqa standartlarda yozilgandek holatlar uchrashi 70-80% holatlarda uchrasa, 10-20% holatlarda nostandart vaziyatlar uchraydi va bu nostandart vaziyatlar nima degani? Bemorning anatomik o'ziga xos tuzilishlari, o'sha kitobda yozilmagan holatda anomaliyalarning bo'lishi bemorda o'sha xirurgga ortiqcha mas'uliyat va kerakli mas'uliyatni yuklanishiga olib keladi va bu albatta biz faqatgina operatsiyadan keyin bemor ahvoli haqida, operatsiyani qanaqa o'tganligi haqida biza to'liq ma'lumot berishimiz mumkin. Operatsiyadan oldin biz kichkina operatsiya bo'ladimi, katta hajmdagi operatsiya bo'ladimi, operatsiyadan oldingi bizni prognozlarimiz faqatgina yaxshi niyatimizga bog'liq. Shuning uchun biz asosiy prognozimizni operatsiyadan keyin aytamiz. Rahmat.